Endi o'sha stressorga passiv agressiyadan tashqari aktiv agressiya, ya'ni emotsional qo'zg'alish, g'azab, nafrat, ko'ngil qolishi, xafa bo'lib ketish, qo'rqish, xavotirlanish, vasvasaga tushish, birdaniga ichingizdan qaltiroq kelishi kabi holatlar bo'lishi mumkin. Nimaga xafa bo'lasiz? Chunki siz kutgan narsaga siz kutgandaqa javob bo'lmadi. Mana xafa bo'lyapsiz. Xafa siz kutgandaqa bo'lmaydi-da endi. Arisi boshqacha. Bu siz yaxshi narsa kutyapsiz, boshqa narsa kelib tushdi. Nima qilish kerak? Moslashish kerak. Chidab o'tirish kerakmi? Yo, avval moslashishingiz kerak. Shu narsadan konflikt paydo qilmay o'tib keta olishingiz kerak. Nafrat kerakmi? Mana sizga birov baqiryapti. Siz baqirig'ini olmang. Nafrat kelib ketdi. Nima men baqirish kerak? Nima men uni qulimanmi deysiz? Ana shu joyda siz ham ana shu nafratni orqasidan ketishingiz mumkin. Ya'ni Kahneman degan bir olim Nobel mukofotini olgan, Nobel mukofotini olishiga sabab aytganki, inson xodimlarini, oilasini, o'zini hissiyoti bilan boshqaradi degan. Nafrat yomon narsa emas. Masalan, xontaxtani ustida kechirasizu bir hojatxonada turadigan narsa turibdi. Nafratingiz qo'ziydimi? Yo'q, albatta qo'ziydi. Bu yomon emas nafratingiz. Ammo shu nafratni oqibatida nafratingiz jahlga aylanib harakatga kelib, kim buni qo'ydi deb birovni urib tashlashingiz yo'qmi? Siz uni tez olib tashlashingiz kerak. Nafrat shuning uchun keldiki, tez buni olib tashla dedi. Sizni qadriyatingizga to'g'ri kelmayapti. Va o'sha xafa bo'lish, nafrat orqasida shu nima deydi? Hissiyotlaringiz sizni boshqarib qo'yadi. Qaror chiqarib qo'yasiz. Kerak emas bu menga. Moslasha olmaysiz. Qochib qolasiz siz o'sha joyda. Va insonning organizmida o'sha qaytmas reaksiyalar paydo bo'ladi. Kortizol o'zini qaytmas reaksiyalarni paydo qiladi. Bu